Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tishni ko'rib chiqamiz va 500 dollardan 1000 dollargacha bonus olishni ko'ramiz. Kirganimizdan so'ng mana ro'yxatdan o'tish bo'limi bor tepada. Ustiga bosamiz. И bu yerdan 3 ta bosqich orqali o'tsak bo'ladi. Bu yangi video. Bugun 21-fevral. Eski videolarda o'zi 4 ta bosqich bilan o'tsa bo'lardi. Google orqali ham u narsani olib tashlabdi. Mana kirganimizdan so'ng bir boshidan telefon orqali, keyin email orqali, Gmailimiz telefonimizda bor. Biza bir boshidan bosqichda o'tamiz. И bu yerdan promokod degan joyga F777 yozamiz. Yozganimizdan so'ng mana pastda men 18 ga oshganman degan narsani yoqib qo'yamiz agar 18 ga to'lmagan bo'lsak. И bonuslar degan joyda mana ko'rsak bo'ladi. Kazino va games o'yinlariga 215 million и плюс 290 ta bepul spin beradi promokodimiz. Bizlar kazino va games o'yinlarini tanlaymiz. Ro'yxatdan o'tish. И qanaqadir Melbetda muammo bo'layotgan bo'lsa, men hozir личка mni ko'rsatib o'tib ketaman. Mana bu meni личка m. Hasanov Excel yozsalaringiz chiqadi. И mana bu yerdan o'zi akkaunt bizlarga ochildi. Ochganimizdan so'ng pastda menyu bo'limi bor. O'shanga o'tamiz. И tepada mana настройка undovcha turibdi. O'shanga bosib, keyin yana tepada odamchani bosamiz. Ma'lumotlarni to'ldiring. Bu yerga ism, familiyamizni to'ldirib chiqamiz. И keyin bu yerga email, telefon raqam ulasak bo'ladi. И boshida bergan parolni o'zgartirsak ham bo'ladi. И mana bugun ro'yxatdan o'tish sanasi 21-sana 2025-yil. Bu yangi o'tish и Melbet ham yangilangan. Bu eski video emas. Bir-ikkilar eski videoni ko'rib, eski promokodlardan o'tib yurgan bo'lsa, promokodimiz F777 500 dollardan 1000 dollargacha bonus beradi birinchi depozitingiz uchun. Hammaga omad. Promokodimiz F777. Hammaga assalomu alaykum. Bugun Melbet dasturidan ro'yxatdan o'tib, 100 dollardan 500 dollargacha bonus olishni ko'ramiz. Kirganimizdan so'ng ro'yxatdan o'tish tugmasini bosamiz. И bosganimizdan so'ng bir boshidan o'tsak bo'ladi, telefon raqami orqali, email, keyin Google orqali. Bizlar bir boshidan o'shanga bosamiz. Keyin mamlakat degan joyga hozir siz Rossiyada или qayerda bo'lsangiz o'shani qo'yasiz. Keyin valyuta, bu siz qaysi boyagi summada stavka qilasiz? Или dollarda stavka qilasizmi, или rublda, hammasi bor. Mana bu yerga yozsangiz rubl ham kelib chiqadi. И promokod degan joyiga F777 yozamiz. Keyin bu yerda mana bonuslarni ko'rsak bo'ladi. Bonus sport o'yinlari uchun 20 million so'm bonus beradi birinchi depozit uchun. И kazino va games o'yinlari uchun 215 million bonus и 290 ta bepul spin beradi. Bizlar kazino va games o'yinlariga qo'yamiz. Promokodimiz F777. Eslaringizdan chiqmasin, ro'yxatdan o'tish. Bu kapcha tugamaydi. И mana bizlarga o'zi akkaunt ochildi. Bitta skrin qilib qo'ysak. Keyingisi mana bizlarga akkaunt ochilgandan so'ng pastdan menyuga o'tamiz. Menyuga o'tganimizdan so'ng mana tepada настройка bo'limi bor. Undovcha turibdi. O'shanga bitta bosamiz. Keyin shu yerda yana odamchaga bosamiz. Keyin bu yerda ma'lumotlarni to'ldiringga bosib, bu yerdan ism, familiya hammasini yozib chiqamiz. Endi hammasini emas, otasini ismi, tug'ilgan, otasini ismi shart emas. Keyin seriya raqamlar, pasport kirgizganingiz yaxshiroq. Xohlasangiz pasport kirgizmang. Lekin mana bu yerda ism, familiyangizni to'ldirish shart. И bu yerga o'zimiz parol qo'ysak bo'ladi. Boyagi parolni o'zgartirib, keyin telefon raqam qo'ysak bo'ladi. Telefon raqamimizni ulab qo'ysak, pul chiqarish va kirgizishda oson bo'ladi. Boya aytib o'tganimizdek, promokodimiz F777. Hozir Telegram orqali o'tamiz. И mana ссылка orqali o'tish ham bor bu yerda. Mana kanalimiz bu. Endi bir-ikkilar iPhone'da o'ynasa, iPhone'ga skachat qilishdan ham O'rgatib o'taman yaqinda. Ну, kommentariyaga yozsalaringiz. И bu yerdan iPhone'da endi boyagi bo'lmaydi-ku, biriklar скачать qilolmaydi. Men скачать qilganman. Ну, ссылка, mana ссылка dan kirganimizdan so'ng mana registratsiya tugmasini bosamiz. И keyin bu yerda mana в bir клике turibdi. Bu yerdan shu summa промокод degan joyiga F777, bu yerga ham xuddi shunday yozamiz. И keyin mana bu yerda ham xuddi shunday bonuslar. Promokodimiz xuddi shu. Bonuslari bir xil. Mana sport o'yinlari uchun 20 million so'm, kazino va games o'yinlari uchun 215 million va 290 ta bepul spin. Keyin mana registratsiya tugmasini bosamiz. Captcha. Mana bizlarga akkaunt ochildi. Endi kimdir iPhone'da o'ynasa, mana kirganimizdan so'ng mana birdan depozit qilsak bo'ladi. Birinchi depozit games o'yinlariga qo'yib, birinchi depozit 1 milliondan oshsa, 215 million bepul spin beradi, ну, bepul bonus beradi. Keyin yoki bo'lmasa 290 ta bepul spin beradi. 1 milliondan oshiq depozit qilsalaringiz. Lekin 1 milliondan oshiq depozit qilsalaringiz 215 million so'm bonus beradi. 500 ming, 300 ming atrofida depozit qilsalaringiz 290 ta bepul spin kazino va games o'yinlariga. Ma, ну, kazino. Mana kazino o'yinlariga tiksangiz bo'ladi. Ну, xohlasangiz bu yerda mana games o'yinlari 290 ta bepul spin, 290 marta bossangiz bo'ladi. Xohlagan o'yiningizni. И bunday mana odamchani ustiga bitta bosamiz. Keyin bu yerda mana личные данные degani bor. Mana личные данные. O'shani ustiga bitta bosamiz. Mana o'zi qarang, pastda ko'rsatyapti. 100% bonusni olasizmi deyapti. 20 million so'm. 100% depozit qilsangiz 20 million so'm bonus beradi. Mana получить bonus hozir bossak, depozit, ну, akkauntimizga 500 ming, 500 minggacha pul qo'ysak, ну, 20 million bonus beradi. Bizlarga hozircha kerak emas. И mana qalamchani ustiga bosib, telefon raqam, bu yerga ham ism familiyamizni kirgizamiz. И shu bilan bonusni olsalaringiz bo'ladi. Promokodimiz mana o'zi qo'yilgan F777. Kanalimiz Melbet Futbol Uz. Endi Androiddagi odamlar скачать qilsa bo'ladi kanalimizdan. И mana bu yerda ссылка ham qoldirib ketganmiz. Ishlaringizga omad. Promokodimiz F777. 20 milliondan 215 milliongacha bonus oling.